kuni 100 dollar qayerda tarqatishayotgan ekan. Qayerdan tarqatishayapti bilmayman. Lekin topaman. O'zi 100 marta nimaga jimsiz? Yozing. Sizni o'ylayapman. Nima qilyapsiz? Zerikib ketdim deb yozdi. O'zingiz doktorsiz. Men kimgadir azar berganim ko'rganmisiz? Agressiv holatlaringizni ko'rmadim. Sen esa umuman javob bermaysan. Boring ishingizni qiling. Men bilan umuman ishingiz bo'lmasin deysan. Bolalarni maktabga jo'natdim. Kegunicha ovqatlarni qilib qo'yaman. Ering ishga ketyapti. Assalomu alaykum. Uzatib qo'ymaysanmi? Ish qilib dadam yollamaganmisizlarni? Shunaqa odam yollash darajasida katta ish bilarmanmi? Shuning uchun umuman ko'zimizga ko'rinmanglar. Men yo'q deyapman. Ortiqcha gapni yig'ishtiring. Unda boshqa bemorlaringiz uchun qayg'uravering. Xo'p, gaplaringizga ham ishondik deylik. Natija qani? Ayyo'g'ay xo'jayim. Unaqa emas. Kuzatyapman. Shundoq ham darslarimdan qolib, kasalxonada jazoim o'tayapman. Qiz bolaga o'qish shart emas.